Assalomu alaykum. Bugungi kunda dunyoning ko'plab mamlakatlarida faqat nomzodlar uchun emas, balki siyosiy partiyalarning faoliyati, g'oya va maqsadlariga qarab ovoz berish amalda shakllanib bormoqda. Shu bois parlament saylovlarida aralash tizimga o'tilayotgani bejiz emas. O'zbekistonda ham saylov tizimlarini isloh qilish, aynan aralash tizimga o'tishning afzalliklari qay darajada? Nima uchun bu jarayonlarga o'tilmoqda? Ana shu haqda suhbatlashish uchun ko'rsatuvimizga ekspertlarni taklif etganmiz. O'ylaymizki, biz kutgan savollarga amaliy tarzda javob berishadi. Avvalo barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Ma'lumotlarga qaraganda, aynan aralash tizimga saylov jarayonlarida dunyoning ko'plab mamlakatlari allaqachon o'tib bo'lgan. Yevropada masalan Germaniya, Litva, Gruziya, Vengriya kabi mamlakatlarda bu tizim o'zini oqlayapti. Hattoki Italiya va Buyuk Britaniya kabi mamlakatlarda ham bu jarayonlarga allaqachon o'tilgan. O'zbekistonda bu jarayon qachon boshlandi? Maqsad nima kutilayotgan? Bugungi kunda juda ko'plab dunyodagi mamlakatlar aynan saylovning aralash turida o'z saylov tizimlarini olib bormoqdalar. Va bugungi kunda O'zbekistonda ham barcha sohalar kabi O'zbekiston yanada demokratlashtirish, fuqarolarimizning huquq va qonuniy manfaatlarini ta'minlash borasidagi keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Va ushbu islohotlar zamirida avvalambor xalqning o'zining taklif va istaklarini, xohish va irodasini erkin ifoda etishi borasida ham eng asosiy islohotlarimizning bir bo'lagi desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, qulaylik tug'diradi. Albatta, aralash saylov tizimiga o'tish bu xalqimizning o'zini qiziqtirgan g'oyalari, tashabbus va takliflarini ilgari surish, o'zi manfaatdor bo'lgan partiyalarning o'sha saylovoldi dasturlariga takliflar berish, ularni qo'llab-quvvatlash, uni amalga oshirishda bevosita va bilvosita ishtirok etish imkoniyatini yanada kengaytirib beradi. Va bugungi kunda O'zbekistonda ham o'sha amalga oshirilayotgan islohotlarimizning eng asosiy mezonini bugungi kunda mana shu xalqning xohish va irodasini aks ettirishga alohida e'tibor berilmoqda va O'zbekiston ham bugungi kunda o'sha tegishli qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlar natijasida parlamentlarda aralash saylov tizimini yo'lga qo'yish borasidagi ishlar boshlandi. Endi aralash tizim avvalo o'zi nima? Majoritar va proporsional tizimi, buni o'ziga xosligi nima? Shuni aniqroq bizni ko'rib turgan muxlislarimizga tushuntirib bersak, manfaatli ma'lumot bo'lardi. Chunki bu tizim O'zbekiston uchun bu yangi tizim. Marhamat. O'zbekiston tarixida birinchi marta aralash saylov tizimiga o'tildi. Shu paytgacha bizda qanday saylov tizimi bo'lgan? Bizda majoritar saylov tizimi bo'lgan. Majoritar saylov tizimini o'rganadigan bo'lsak, uning mohiyatiga qaraydigan bo'lsak, saylovchilarda faqatgina demak imkoniyat bo'lgan nomzodga ovoz berish, o'zlarini okrugiga borganda nomzodni obyektiv kabi tanishib chiqadi, u bilan bevosita muloqot qilish imkoniyati bo'ladi. Bu uni majoritar tizimda ustunligi. Endi bizaga proporsional saylov tizimi ham kiritildi va bu aralash saylov tizimi deb ataladi. Proporsional saylov tizimi bizaga nima beradi? Proporsional saylov tizimi saylovchiga imkoniyat beradi, partiyaga imkoniyat beradi. Partiyaga imkoniyat berishi qayerda desak, partiyalar o'zini maqsad va vazifalari orqali ko'proq aholini qamrab olish, elektoratini kengaytirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Chunki proporsional saylov tizimida saylovchilar ertaga siz bilan men saylov uchastkasiga borganimizda nomzodga emas, partiyaga ovoz beramiz. Partiyaga ovoz berish uchun partiyaning saylovoldi dasturi bilan tanishamiz. Demak, bu bir vaqt o'zida siyosiy partiyalardan faollashishni va o'zini saylovoldi dasturini yanada xalqchil va jonliroq qilib tuzish talabini so'raydi. Endi bu qaysidir ma'noda partiyalar o'rtasida raqobatni ham uyg'otadi. Va hamma o'z partiyasi uchun birgalikda guruh bo'lib harakat qilish. Xuddi shunday. Aynan aralash saylov tizimi majoritar saylov tizimidan farqi ham shunda. Ham demak saylovchiga ikkita imkoniyat beradi. O'zini saylov okrugidagi eng yaxshi mutaxassis deb bilgan insoniga ovoz berish, yana o'zi eng yaxshi maqsadlari eng yaxshi deb bilgan partiyasiga ovoz berish imkoniyatini beradi. Aytaylik, pedagog kadr Milliy tiklanishga ovoz beraman deyish mumkin yoki tadbirkor yo'q, liberallar partiyasi eng yaxshi bo'lishi kerak degan
demak g'oyada bo'lgan insonlarga yana bir imkoniyat, qo'shimcha imkoniyat berildi. O'zini yoqtirgan, o'zini o'sha elektorati bo'lib hisoblangan partiyasiga ovoz berish imkoniyati qo'shimcha qo'shib berildi. Bu bir vaqt o'zida partiyalardan ham kuchliroq bo'lishni talab qiladi. Aholining o'rtasiga kirib, aholining qanday ovozini to'plash uchun ularning muammolari nimada, nima taklif qilsak bizaga ovoz beradi deb izlanishni, yanada raqobatbardoshroq bo'lishni talab qiladi. Demak, masalaga yana ham obyektivroq qarash, xalqning ichiga kirish bir imkoniyatini yaratadi. Haqiqiy ma'noda xalq uchun afzallik. Biz jarayonlarni kuzatib, ma'lumotlarni o'rganib xursand bo'ldik. Bu jarayonda gender tengligiga alohida ahamiyat berilyapti. 40% dan ortiq xotin-qizlarning ayni jarayonlarda faolligi ham quvontiradi bizni. Siz nima deysiz deputat sifatida? Albatta, bu siz yuqorida ta'kidlab o'tgan 40% bugungi kunda biz yaqin 40% da turibmiz. Hozir kunda, lekin buni qonunda mustahkamlab qo'yildi. Eng kam miqdorda o'sha 40% dan yuqori bo'lish kerak. Eng kam miqdor 40%. Undan yuqori bo'lsa ham nimasi yo'q. Baribir gender tengligiga mamlakatimizda alohida e'tibor berilgandan keyin bu narsani qonunchilik palatasida ham alohida o'rin tutishi kerak. Baribir endi bizning mentalitet shunaqaki, erkak kishi eshitolmaydigan joylar ham bor. Nozik joylar ham bor. Yoki erkak kishiga aytolmaydigan baribir ayol kishining o'zini siri bo'lishi mumkin. Erkak kishi ham eshitishi mumkin uni. Lekin ayol kishiga aytsa, sal o'zini boshqacha bir erkinroq, xotirjamroq his qilgan holatda tushuntira oladi-da. Bizni qabul qilishimiz ayol kishiga nisbatan baribir boshqacha bo'lishi mumkin-da. Shu nuqtai nazardan bu gender tengligiga berilgan e'tibor to'g'ri maqsadda qo'yilgan. Ertangi kunda jamiyatda eng quyi qatlamdagi ayollarimiz ham xotirjam chiqib, o'zini xohlagan nomzodiga berishi mumkin. Ayollar baribir misol 5 ta nomzod qo'yilgan bo'lsa, undan hech yo'q bittasi ayol kishi bo'ladi-da. Borib turib, u bilan dardlashadi, gaplashadi. Gaplashgandan keyin siyosiy tushunchasi ozgina shakllangandan keyin ha deydi. Men shu ayolga ovoz bersam bo'ladi yoki shu partiyaga ovoz bersam bo'ladi deb turib, gaplashishi mumkin. Eng quyi qatlamdagi mahalla, qishloq yoki boshqa joyga borganingizda ayollarimiz baribir hozir ham andisha bor. O'zbekona bu bizning qadriyatimiz. Bizga kelib aytolmagan gapini ayol kishiga borib aytiladi. Bu tajribada isbotlandi. Bu tajribada isbotlandi va buni kengroq qamrovini amalga oshirish maqsadida, eslasangiz, bundan oldingi saylovlarda amaliyotda bo'lganda, bu narsa ayollarimiz uyda o'tirganda borib turib o'rniga erkak kishi yoki farzandi bor ovoz berib kelgan. Lekin ayollarimizni jamiyatdan ajratib qo'yish ham bu bir tomondan noto'g'ri. Shularni inobatga olgan holatda bugungi kunda ayollarimiz jamiyatda o'zini o'rnini egallashi, o'zini huquqiy, siyosiy ongini rivojlantirishda va siyosatdagi o'rnini o'zi belgilashda gender tengligi qonunchilik palatasida ham tatbiq etildi. Endi qonun bilan mustahkamlandi. Endi bu bir tarafdan ayollarni o'sha siyosiy hushyor, bilimi bor, xalqni dardiga ish bo'laman deydigan ayollarni qo'rqmay nomzodini qo'yishga ham yo'l ochadi. Demak, ular shunday imkoniyatdan bemalol foydalanishlari ham mumkin. Albatta. Bunda o'zgarishni kiritilganligi ayollarimizni davlat boshqaruvidagi qarorlar qabul qilish jarayonidagi ishtirokini yanada rag'batlantiradi va ayollar mana shu qarorlar qabul qilish jarayonida qanchalik ko'p ishtirok etsa, qabul qilinadigan qarorlarimiz, qonunlarimiz yanada xalqchil bo'ladi, yanada insonparvar bo'ladi. Ayollar qarorlarni qabul qilishda albatta birinchi o'rinda oilalar manfaati, bolalar manfaati, chekka hududdagi har bitta ayolning manfaatidan kelib chiqqan holda, qariyalarimizning manfaatlaridan kelib chiqqan holda yanada ularni mehrliroq, insonparvarliroq qilib qabul qilishda alohida e'tibor beradi. Bo'lmaymanki, bunda o'zgarishni qabul qilinganligi bugungi kunda tobora jamiyatimizda faol ayollarimiz, tashabbuskor ayollarimiz ko'payib borayotganligi bilan ham bog'liq deb hisoblayman. Albatta, ayollarimizni bugungi kunda o'sha mentalitetimizga xos bo'lgan onalik vazifasi, ularni o'zini turmush o'rtoq sifatida
davlatdagi vazifalari juda ham ko'p. Lekin shu bilan birgalikda bu kabi o'zgarishlar ularni davlat va jamiyat boshqaruvidagi ishtirokini ham yanada rag'batlantirish uchun bir muhim omil sifatida xizmat qiladi. Yangi saylov tizimining o'ziga xos xususiyatlari. Qonunchilik va siyosiy tizimlar tirik organizm singari doimiy tarzda rivojlanib boradi. Jumladan, mamlakatimiz saylov tizimi va qonunchiligi ham muntazam takomillashib bormoqda. Qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra, endilikda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylovlar aralash saylov tizimi bo'yicha o'tkaziladi. Xo'sh, jahonda o'zi qanday saylov tizimlari mavjud va aralash saylov tizimi deganda nima tushuniladi? Majoritar saylov tizimida saylovchilar aniq bir shaxsga ovoz beradi. Saylov byulletenida deputatlik o'rni uchun kurashayotgan nomzodlar ko'rsatiladi. 2024-yilga qadar mamlakatimizda majoritar saylov tizimi amal qilgan. Proporsional saylov tizimida saylovchilar siyosiy partiyalarga ovoz berishadi va siyosiy partiyalar saylovda olgan ovozlariga mutanosib ravishda deputatlik o'rinlarini egallaydi. Aralash saylov tizimi esa majoritar va proporsional saylov tizimlarining uyg'unlashuvidan hosil bo'lgan. Ya'ni parlamentdagi deputatlarning bir qismi majoritar, boshqa bir qismi proporsional tizim asosida saylanadi. Avvalgi saylov tizimiga ko'ra, Qonunchilik palatasining 150 nafar deputatlari majoritar saylov tizimi asosida hududlardagi saylov okruglaridan saylangan. Ya'ni saylovchilar byulletenida ko'rsatilgan deputatlikka nomzodlarga ovoz bergan. Bu yilgi saylovlarda Qonunchilik palatasining 75 nafar deputati avvalgidek majoritar saylov tizimi asosida, qolgan 75 nafar deputat yangi proporsional saylov tizimi asosida saylanadi. Unga ko'ra saylovchilar byulletenda ko'rsatilgan partiyalarga ovoz berishadi. Aralash tizim har qanaqasiga oladigan bo'lsak, xalqning manfaatini ko'zlayapti. Yaqinroq xalqning ichiga kirib borish birgalikda muammolarni, masalalarni hal qilishga qaratilgan va jarayonda dunyo tajribasi o'rganildi. Hali suhbatda aytdingiz, bizda avval qabul qilingan edi va yana qayta murojaat qilindi. Qayta murojaat qilinishiga nima sabab bo'ldi? O'zingiz ham Buyuk Britaniyaga borib, dunyo tajribasini o'rganib kelgan otash qalb yoshlardansiz. Bemalol fikrlaringizni aytish imkoniyatini beramiz bugun. Rahmat. Bizada bu aralash saylov tizimiga tarixda birinchi marta o'tilishi, biza parlament tadqiqotlari instituti tomonidan o'rganishlar o'tkazganmiz. Qonun qabul qilinayotgan payt, saylov kodeksiga o'zgarish qo'shimcha kiritilayotgan payt, qaysi davlatlar aralash tizimida, qaysi davlatlar proporsional yoki qaysi davlatlar majoritar saylov tizimida deb o'rgandik. Chunki savollar bo'lyapti. Aralash saylov tizimi shunchalik yaxshi bo'ladigan bo'lsa, nimaga biz 50% majoritar tizimni ushlab qoldik degan? Savol bu. Shu savolga javob izladik. Bu aralash saylov tizimiga o'tishi yoki to'laligicha proporsional saylov tizimiga o'tishi bu davlatlarni joylashuv geolokatsiyasi bilan juda katta bog'liq ekan, rivojlanish yoki iqlim shart-sharoitlaridan kelib chiqilgan. Mana sizga misol qilib keltiraman. Boya aytib o'tganingizdek, Germaniya, Vengriya, Italiya, Meksika, Yangi Zelandiya, Venezuela kabi, Singapur kabi davlatlarda aralash saylov tizimida proporsional saylov tizimini ko'pgina ulushi Yevropa davlatlariga to'g'ri keladi. Bu Ruminiya, Peru, Polsha, Chexiya, Shvetsiya, Shvetsariya, Estoniya kabi davlatlar. Buyuk Britaniyada xalqaro huquq bo'yicha o'qib keldim. 2 yildan ortiqroq vaqt bo'ldi va Yevropa davlatlariga borish imkoniyati bo'ldi. Yevropa davlatlariga borganingizda ularni davlatlari nisbatan kichkina va iqlim shart-sharoitlari jihatdan respublikaning ikkita nuqtasini shart-sharoit deyarli bir xil, yashillik va tekislikdan iborat. Ular uchun aralash saylov tizimi ko'proq manfaatli, chunki aralash saylov tizimi umumiy manfaatlarni ko'zlaydi. Bitta siyosiy partiya butun respublika uchun xayrixoh bo'lgan yoki ma'qul keladigan dasturni ishlab chiqadi. O'zbekistonni bilamiz, joylash hududida tog'li rayonlar bor, tog'oldi, yashil hududlar, suv tanqis bo'lgan hududlar bor. Tig'iz hududlar. Tig'iz, aholi ko'p, aholi kam bo'lgan joylar bor. Bu demogeolokatsiyasi undan talab qiladi, ma'lum bir hududlarga rivojlanish strategiyasini turli xilcha tanlash kerak. Agar hamma hududga bir xil maqsadlarni biz singdirishga harakat qilsak, o'sha hududni bor potensialidan foydalana olmaymiz.
Shu nuqtai nazardan O'zbekiston uchun hozirgi kunda o'ylaymanki, eng maqbul variant bu aralash saylov tizimi. Nimagaki ovoz berayotgan paytda biz saylovchilar o'sha hududimizni yaxshi bilgan, eng demak, xalqchilligi bilan, vatanparvarligi bilan tanilgan nomzodni ko'rib turib, suhbatlashib turib ovoz berish imkoniyatimiz bo'ladi. Ko'zimiz yetadi, ertaga bizning muammolarimizni eshitadi. Bundan tashqari o'sha hududimiz uchun qaysi siyosiy partiyani maqsad vazifalari oldiga qo'ygan, demak, rejalari ko'proq mos. Shundan kelib chiqib siyosiy partiyaga ovoz beramiz. Ikki tomondan ham aholi manfaatlari ko'zlangan. Bu demak, nimaga aralash saylov tizimiga o'tilganligiga javob. Aralash saylov tizimini ko'rdik. Geolokatsiyasi o'xshash, ammo majoritar saylov tizimlari ham biza ko'ryapmiz, yildan yilga demokratiyaning rivojlanishi bilan majoritar saylov tizimidagi davlatlar soni kamayib boryapti. Oldin 100 dan ziyod bo'lgan bo'lsa, hozir 70 dan kamaydi majoritar saylov tizimida qolgan davlatlar. Shu nuqtai nazardan biza bilamiz, xalqaro huquqning asosiy tamoyili bu inson manfaatlari va tenglik. Saylovning ham asosiy prinsipi aholi manfaatlari uchun, aholini hokimiyat shakllanishida bevosita ishtirok etish uchun tashkil qilinadi. Shu nuqtai nazardan aralash saylov tizimi aholi manfaatlarini ko'zlagan. Ikkinchi tomondan siyosiy partiyalar to'g'ridan to'g'ri yaqqol rivojlanishini, saylovoldi dasturlarini yangi bosqichga ko'tarilishini ko'ramiz. Nimagaki biz tadqiqotlar o'tkazamiz, yoshlar bilan ko'p o'zim ishlayman. Yoshlar bilan gaplashganimizda aytishadiki, siyosiy partiyalar haqida fikrlarini so'raganimizda shu paytgacha bergan javoblarida ko'pchiligida aytishgan, siyosiy partiyalar, mana shu partiyani men qo'llab-quvvatlayman, lekin boshqa partiyalarning ham saylovoldi dasturini o'qiganimda o'xshashliklarni his qilaman deydi. Mana shu o'xshashlikda endi keyingi saylovda biza men o'ylaymanki, o'xshashliklar juda keskin kamayadi. Chunki siyosiy partiya ishlaydi va o'zini elektoratini xalq aholi orasidan ajratib, sug'urib olish uchun dasturlarini keskin farq qiladi. Shu jihatdan aralash saylov tizimi bugungi kunda O'zbekistonni rivojlanishi, demokratiyasini tezlashishi uchun juda muhim deb o'ylayman. Umuman uyg'otadi-da, bir siz bilan xalqona tilda aytadigan bo'lsak, ba'zan endi buni tan olish kerak, ba'zi bir nuqtalarda uxlab yotgan jarayonlarni ham uyg'otib yuboradi. Harakat qilmasa o'zi xohlagan nomzodni ola olmaydi, o'sha deputatni deylik. Madinaxon, nima deysiz fikrlarga? Albatta, bu jarayonga o'tilishini asosiy sababi ham bugungi kunda o'sha partiyalarimizning yanada nufuzini, vakolatini, ularni mas'uliyatini oshirishdan iborat. Va bugungi kunda majoritar va proporsional saylov tizimi bo'yicha ilgari suriladigan nomzodlar bu majoritar tizim bo'yicha ko'proq o'sha shaxslarga ovoz berilsa, ularni tanlashda, nomzodlarni tanlashda partiyalar ko'proq o'sha har bitta shaxsni jamoat chilikka tanilganligiga qarab, uni mashhurligiga qarab, uni olib borgan mehnat faoliyati, ijodi yoki o'sha biografik tomonidan qanchalik mashhur ekanligiga qarab nomzodlar ilgari suriladi. Proporsional ro'yxat bo'yicha partiyalarimiz ko'proq o'sha partiya faoliyatida o'sha mutaxassis bo'lgan, malakali bilimga ega bo'lgan va partiyaning dastur va vazifalarini o'sha aholi tomonidan ko'tarilgan taklif va tashabbuslarni integratsiya qila oladigan nomzodlarni tanlashga harakat qiladilar. Men o'ylaymanki, har ikkala tizimni aralash saylov tizimi orqali aks ettirilishi mamlakatimizda ham fuqarolarimizni huquq va manfaatlarini himoya qilishda, ham shaxsiy tashabbuslarni ilgari surishda, shu bilan birgalikda mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy hayoti uchun ahamiyatli bo'lgan fuqarolarimizning o'sha real ta'minoti, ularning bandligi, kasb hunari, ta'limi bilan bog'liq bo'lgan juda ham ko'plab masalalarimizni o'sha yechimi uchun xizmat qiladi. Demak, dunyo tajribasi asosida bu jarayonlarga o'tyapmiz. Hali suhbatda aytib o'tdingiz, Qozog'iston, o'sha qo'shni mamlakatlar allaqachon bu tizimga o'tib bo'lgan. Rossiya, Yangi Zelandiya. Yangi Zelandiya bosh vazirining bir Londa ta'rifi bor. Aralash saylov tizimiga Yangi Zelandiyada bilamiz, ko'p partiyaviylik juda va aralash saylov tizimiga o'tishi Yangi Zelandiyani parlamentlariga deydi juda katta bir imkoniyat berdi. Ya'niki juda quyidagi o'zini ko'p moliyaviy resurslarga ega bo'lmagan, parlamentda ko'p o'rniga ega bo'lmagan partiyalarga ham imkoniyat berdi yangi elektoratni shakllantirishga, parlamentda
ko'proq deputatlar o'rniga ega bo'lishgan deydi, chunki boshqa partiyalar ham birgalikda o'zining saylov oldi vazifa dasturini e'lon qiladi va proporsional saylov tizimini yutug'i orqali kichik partiyalar ham agar maqsad vazifalari saylov oldi dastur xalqchil bo'lsa, ko'proq deputatlik o'rniga ega bo'la oladi. Parlamentni shakllanishda dominant o'ringa chiqa oladi. Demak, mehnat qilgan partiya g'olib bo'ladi. Avvalgi saylovlarda saylovchiga 3 turdagi saylov byulleteni berilgan. Jumladan bitta byulleten qonunchilik palatasi saylovi bo'yicha, bittasi xalq deputatlari viloyat kengashi saylovi bo'yicha va bittasi xalq deputatlari tuman kengashi saylovi bo'yicha. Saylovchilar ushbu byulletenlar orqali ovoz berishgan bo'lsa, endilikda yangi saylov tizimi bo'yicha fuqarolarga 4tadan byulleten beriladi. Yuqoridagi 3ta byulletenga qo'shimcha ravishda qonunchilik palatasi saylovi bo'yicha siyosiy partiyalarning nomlari tushirilgan yana bitta byulleteni beriladi. Mazkur byulleten orqali saylovchilar o'zi qo'llab-quvvatlayotgan siyosiy partiyalarga to'g'ridan-to'g'ri ovoz berishadi. Aralash saylov tizimi quyidagi afzalliklarga ega. Saylovchilarning har bir ovozi deputatlar saylanishida inobatga olinishini ta'minlaydi. Siyosiy partiyalarning saylovchilar bilan aloqalari yanada mustahkamlanadi. Fuqarolar siyosiy partiyalarning faoliyati bilan yaqindan tanishishni boshlashadi. O'z sohasining yetuk mutaxassislari saylanishi uchun qulay sharoit yaratiladi. Bo'shab qolgan deputatlik o'rinlarini tezkor to'ldirish imkoniyatini berib, saylov xarajatlari kamayib, davlat byudjeti mablag'lari iqtisod qilinadi. Xulosa qilib aytganda, yangi saylov tizimi jamiyatni demokratlashtirish sari qo'yilgan jiddiy qadam hisoblanadi. Ikkala tizim, majoritar, proporsional deyapmiz, bu ham o'zini yo'lida alohida ham takomillashtirildi. Bu haqdan fikrlaringizni aytib o'tsangiz. O'zini yo'lida takomillashtirishgacha bo'lgan jarayon bor. Aha. Endi parlamentni ishlab chiqish jarayonida qonun nimaga ishlab chiqilinadi? Bir fuqaro yoki umumiy davlatni qandaydir tizimi yoki yo'nalishni tartibga solishdi. Lekin saylov tizimiga kirib kelishga sabab bor. Misol qilaylik, sizni okrugingizdan saylanib o'tgan deputat bor. Siz saylanib o'tgan deputatingiz 5 yilga saylaysiz. Taqdir taqozosi bilan u deputat 1 yildan keyin boshqa ishga o'tib ketishi mumkin. Yoki 2 yildan keyin boshqa ishga o'tib ketgandan keyin sizni saylov okrugingiz bo'shab qoladi. O'rni bo'shab qoladi. Endi sizga qonunchilik palatasida o'sha hududga yaqin bo'lgan boshqa deputat qandaydir sizning huquqingizni yoki boshqa murojaatingizga shug'ullanishi mumkin. Lekin hozirgi yangi tizim bo'yicha nima bo'ladi? Siz borib aniq deputat bormi yo'qmi partiyani ushlaysiz. Har bitta tumanda partiyani o'zini kengashi bor, borib turib, "Ha, sen saylovda shunaqa dastur bilan chiqqanding. Ha, shu dasturing nima bo'ldi?" Hozirgi kundagi amaliyotdagi saylov tizimimizni ko'radigan bo'lsangiz, partiyaning dasturi bor, deputat saylanib keladi. Partiyaning dasturini siz deputatdan talab qilish imkoniyatingiz cheklangandan qandaydir qismda. Lekin hozir yangi tizimda siz partiyaga hozir siz ovoz berasiz, deputatga ham ovoz berasiz. Endi bundan keyingi jarayonlarda bo'shab qoldi degan okrug bo'lmaydi-da. Partiyaga ham ovoz berganingizdan keyin sizda imkoniyat huquqingizni himoya qilish, manfaatingizni talab qilish imkoniyatingiz kengayapti. Demak, xalqchilligi oshyapti. Bu yaqinlashish. Bu narsa ertangi kunda partiyalarimizni hozir biz partiya bilan saylovda misol partiya ham deputatga nisbatan saylov ovoz berish masalasini ko'ryapmiz-da, lekin asosiy maqsadiga e'tibor beradigan bo'lsak, maqsad aholiga yengillik yaratish, demokratiyadagi siyosatdagi o'zini siyosiy ongini shakllanganligi darajasini yanada chuqurroq kirib borishga yo'naltirilgan. Ertangi kunda aholimiz nima bo'ladi degan savol bilan aniq kimga yokiga qayerga murojaat qilish imkoniyati bu yerda kengayapti. Maqsad o'zi shu. Bo'lmasam biz oldingi tizimda qolib turib, saylov qilib o'tkazib ketsak bo'ladi. Bu narsa bizga hozirgi kungacha hech qanaqa nima bermagan, lekin pastdagi eng quyi qatlamdagi aholida noqulayliklar keltirib chiqish ehtimoliyati bugungi kundagi islohot natijasida aholimizni siyosiy ongi rivojlanib boryapti. Hozir bu yilgi saylov tizimimiz
biz hozir bir yengil nuqtai nazardan qarashimiz mumkin, lekin og'ir kechadi. Bu yangi tizim. Aholimiz o'zini siyosiy huquqini talab qiladi. Oldingi yillarda bu narsa amaliyotda kuzatilmagan. Haqiqatda hozir kuzatsak, o'sha huquqiy demokratik davlat quryapmiz deb aytardik-ku, xalq orasida yuramiz-ku. Hozir huquqi, o'sha o'zining huquqini biladigan fuqarolar ko'payib boryapti, talab qilishni bilishyapti o'zlarini huquqlarini. Bugun rivojlanish o'sha dunyo bilan barabar ketyapti desak, ba'zi joylarda xato qilmagan bo'lamiz. Nima deysizlar shu fikrga? Juda to'g'ri aytdingiz, haqiqatdan ham saylovchilarimizning, xalqimizning huquqiy ongi nihoyatda o'sib boryapti. Biz buni qayerdan bilamiz? Bizga o'sha saylovchilarimiz tomonidan keladigan murojaatlar bor. Oldingi davrda keladigan murojaatlarni bir mazmunini tahlil qiladigan bo'lsangiz, ko'proq u maishiy masalalarga bag'ishlangan yoki yakka o'zini ma'lum bir muammosi yuzasidan murojaatlar qilgan bo'lsa, bugungi kunda tobora mana shu ularning masalasi joyini o'zida hal qilayotganligi natijasida ham va shu bilan bir qatorda ulardagi huquqiy savodxonlikni oshganligi natijasida ham ular bizga yo'llaydigan murojaatlarda yoki biz saylov okruglarida borganimizda uchrashuvlar davomida ular ko'taradigan masalalarda ular faqatgina o'zini murojaatini emas yoki huquqiy tushuncha berishni so'ramayapti. Ular ma'lum joydagi ma'lum bitta masala qaysi qonunimizni yo qaysi qarori qaysi bandiga zid ekanligi yoki qaysi joyda mana shu bir noto'g'ri ishlar tashkil qilganligi belgilangan tartibda tashkil qilinmaganligi yuzasidan o'zlarining e'tirozlarini bildirayotgan holatlari ham bor va tobora mana shu qonunchiligimizda berayotgan takliflarini tahlil qiladigan bo'lsak ham biz ko'rishimiz mumkin o'sha fuqarolarimizni deputatlar oldiga qo'yayotgan talablari, partiyalarimiz oldiga qo'yayotgan talablari, ular ko'tarayotgan takliflar va tashabbuslar ularni tobora mana shu siyosiy ongi shakllanib borayotganligidan, ular befarq emasligidan va ularni mana shu fuqarolik pozitsiyasi nihoyatda o'sib borayotganligidan dalolat beradi. 2 yillik o'qish jarayonida qaysi mamlakatni andozasi bizga yaqinroq ekanligini jarayonda ko'rdingiz va o'sha jihatlar jarayonda amaliyotda qo'llanilyapti. Bizada aytishimiz mumkin, aralash saylov tizimiga o'tilgan davlatlar tarixda birinchi bo'lib Germaniyada o'tilgan 1953-yilda. Bugungi kunga qadar aralash saylov tizimini o'zida saqlab kelyapti va o'zini oqlagan tizim deb aytsa bo'ladi. Xuddi shunday parlamentini shakllanishida ham biza bilamiz, Germaniyani parlamenti juda faol va o'zini ta'sirchan ligiga ega. Bu faqat Germaniyada emas, butun Yevro ittifoqda va Yevropa parlamentida ham Yevropa uchun demak ta'sirga ega rezolyutsiyalarni, konvensiyalarni qabul qilinishida Yevropani o'rni parlamentini va parlament a'zolarini muhim o'rniga va o'zini nima desak bo'ladi, yetishtirib chiqqan mavqeyiga va yetishtirib chiqqan siyosatchilari muhim rol tutadi. Aralash saylov tizimini ko'rsak bo'ladi, qanaqa natijalarga olib keladi bizda. Bundan tashqari bular juda muhim tomoniga e'tibor berdilar, ya'ni saylovlar jarayonida bo'shab qolgan o'rinlar bo'yicha deputatlik o'rinlari 5 yil davomida demak bo'shab qolish holatlari har sazifda kuzatiladi. Bu parlamentlar uchun xos jarayon. O'zbekiston parlamentida ham bo'shab qolgan jarayonni to'ldirish uchun u yana o'sha saylov okrugida qayta saylov o'tkazishni talab qiladi. Qayta saylov o'tkazish biz bilamiz bir necha oylik jarayon va o'ziga yarasha juda katta mablag'larni iqtisodiy tarafdan mablag'larni talab qilish bilan xarajatli va aholini vaqtini oladi, boradi, o'rganib chiqish kerak, saylash kerak. U aholiga o'zi bilgan deputati ishlagani yoki bo'lmasa o'zi ma'qul ko'rgan partiyani nomzodi qayta shakllangani undan ko'ra muhimroq va qulayroq. Endilikda bu proporsional saylov tizimiga o'tilishini yana bir yengilligi, proporsional saylov tizimidan saylanib kelgan deputat o'rni bo'shadimi, partiyada shakllantirilgan nomzodlar demak ro'yxatida undan quyida turgan ro'yxatdagi nomzod deputatlikka avtomatik parlamentga kelib o'zini ishini boshlaydi. Bu birinchidan demak vaqtni tejaydi, ikkinchidan xarajatsiz tizim. Shu tomoni bilan juda ham qulay. Yangiliklari bilan keladi, partiyalarni faollashtiradi, xarajatlar kamayadi va
aholini ham siyosiy partiyalar bilan muloqotini yaqinlashtiradi. Rahmat kattakon. Yaponiya, Janubiy Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Kanada, Singapur, Hindiston kabi davlatlarda davlat vakillik organlarining saylovida ham deputatlar saylovchilarning nisbiy ko'pchilik ovozi bilan saylanadi. Bizda-chi? Bizda so'nggi yilda yangi qonun loyihasi qabul qilindi. Oldingi jarayonga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 50% plus 1 ko'rsatkich bilan o'tilardi. Bu ko'rsatkich hozir bizda foizi o'zgartirildi. Eng yuqori foiz to'plaganga nisbatan. Oldin 50% ga yetmay qolsa ham, qayta saylov jarayoniga nima bo'lardi? Yo'nalish berilardi. Hozirgi bu jarayon amaliyotdan olib tashlanadi. Bundan keyingi saylovda eng yuqori ovoz yiqqan nomzod avtomatik yutgan hisoblanadigan jarayonga o'tdik. Bu ham hozir Samandar ta'kidlab o'tgandek, misol o'tgan sazifda ham 5-ta 10-ta deputatlar qayta saylov natijasida deputat bo'lib saylanib kelgandi. Bu amaliyot endi haqiqatan hozirgi kunda ham iqtisodiy jihatdan ham fuqarolarni ortiqcha ovoragarchilikdan qutqarib qoladi. Ha, bu ertangi kunda natijasi shundaki, biz bir marta saylov qilamiz, bir martada shu saylov natijasini e'lon qilamiz. Sifatli saylov qilamiz. Ha, asosiy maqsad shu. Ertangi kunda aholimizni yana nomzod tanishtir, yana boshqatdan uni saylovga jarayoniga tatbiq qil. U ortiqcha bir kun, ikki kunlik masala bo'lsa, u boshqa masalada. U ma'lum bir hafta yo bir oy yo ikki oy vaqt talab qilishi mumkin. Uni orqasida qancha xarajat turibdi. U xarajatni hisobiga biz hech yo'q bitta mahallani ta'mirlashimiz mumkin. Qishloq vrachlik punkti qilishimiz mumkin, yoki boshqa bitta bog'chani remont qilishimiz mumkin. Shu tomonlari ham borda. Shularni hisobga olganda bu juda ijobiy holat. Bu ertangi kunda natijasini Xudo xolasa saylovlarimizni o'tkazib olgandan keyingi holatda bu natija beradi bir marta. Saylov tamom, boshqa bu masalaga to'xtalmaymiz. So'nggi yillarda ana o'sha islohotlar natija berayotganini hammamiz, butun xalq bir tana bir jon bo'lib ko'ryapmiz. Ayniqsa o'sha olimpiadada bizni sportchilarimizni erishgan yutuqlari har taraflama fikrlarimizni isbotlay oladi. O'ylaymizki, mana shu aralash tizim ham yaqin kunlarda o'zini natijasini beradi. Mana shu hozir aytayotgan gaplaringizdan bitta xulosa qilish mumkinki, malakali, sohani yaxshi biladi degan, xalqni sevadigan inson deputatlik kursisiga o'tiradi. Albatta, shunday. Shunday bir xulosa ham keltirsa bo'ladi-da. Albatta, bu malakali haq aytaylik, partiya o'zini nomzodlarini shakllantirishda rivojlanish uchun eng yaxshi yuristni, eng yaxshi pedagogni, eng kuchli demak, sog'liqni saqlash xodimini, qaysi sohadan bo'lsa ham eng zo'r nomzodlarni saralab olish imkoniyati bo'ladi. Partiya bo'lsa, aholi bo'lsa, o'z o'rnida eng xalqchil va o'zi tanlagan vatanparvar nomzodlarni ovoz berish imkoniyati bor. Har ikki tomonga ham, demak, qo'shimcha imkoniyatlar berilyapti. Va yana bizni quvontirgani, jurnalist sifatida bu sohada mana sizlarga o'xshagan, til biladigan, dunyoga chiqadigan, erkin fikrlay oladigan, har qanday to'siqdan qo'rqmaydigan yoshlarni jarayonga ko'p jalb etilishi ham natija beradi. Bu ham nazarda tutilgani islohotlar jarayonida. Albatta, bu islohotlarni o'tkazishda yoshlarni yoki biz hozir aynan ko'rib turibmiz, bu O'zbekiston siyosatida yoshlarni chet elda o'qitish boshlangan. El yurt umidi dastur doirasida o'zim ham shu hukumat grandi bilan borib o'qib keldim. Bugungi kungacha 2000 ta yosh o'qitildi va 1000 ga yaqini O'zbekistonda turli vazifalarda ish boshladi. Bu faqat Toshkentda emas, chekka viloyatlarda, tumanlarda ham aynan o'zimizni huquqiy demak, doiralarimiz shakllanishida xalqaro yuristlarni yoki xalqaro tajribaga ega bo'lgan yosh malakali kadrlarni kirib kelayotgani endilikda yaqqol ko'rinadi. Bu parlament shakllanishida ham yoki siyosiy partiyalarning yangi bir darajaga chiqishida ham. Biz bugun aynan o'sha parlament tizimida saylovlarda
yangi tizimga o'tilish haqida gapiryapmiz, afzalliklari haqida so'z aytyapmiz. Xalqni ichiga kirish uchun, xalqqa yana ham yaqinroq tanishtirish uchun ijtimoiy roliklar kerak bo'ladi. Xalqona tarzda targ'ibot ishlari qay darajada hozir? Bugungi kunda Markaziy saylov komissiyasi tomonidan mashhur saylov jarayonlariga start berilgandan keyin aholi eng ko'p murojaat qiladigan ijtimoiy tarmoqlarda o'sha saylov 2024 degan maxsus kanallar, xususan Telegramlarda, Instagram, Facebook sahifalarida qolaversa, ommaviy axborot vositalari orqali mashhur saylov bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar qanday kechyapti, qonunchilikda belgilangan huquqiy asoslar qanday, bundan ko'zlanadigan maqsad, aralash saylov tizimini o'zi nimani ochib beradi, statistik ma'lumotlar va mana shu jarayonga tobora yaqinlashdik, nomzodlar kimlar, partiyalarning dasturlari nimalardan iborat bo'ladi. Shular to'g'risidagi ma'lumotlar nafaqat u bir tekst formatida, shu bilan birgalikda aholi uchun tushunarli bo'lgan infografika, tahlillar bilan birgalikda video va audio vositalar orqali ularga tushunarli qilib tushuntirib berishga berilib kelinmoqda. Konstitutsiyamizga ko'ra, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar 27 oktyabr kuni, ya'ni deputatlar vakolati muddati tugaydigan yil oktyabr oyi 3-10 kunligining 1 yakshanbasida o'tkaziladi. Saylov kampaniyasi saylov muddatidan kamida 3 oy oldin Markaziy saylov komissiyasi tomonidan ommaviy axborot vositalari e'lon qilinadi. Xo'sh, saylov kampaniyasi nima degani? Saylov kampaniyasi bu saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazish davri hisoblanadi. Saylov kampaniyasi e'lon qilinganidan so'ng 20 kun ichida siyosiy partiyalar saylovda ishtirok etish uchun kamida 40 ming saylovchilarning qo'llab-quvvatlovchi imzolarini to'playdi va Markaziy saylov komissiyasiga ushbu imzolarni tekshirish uchun topshiradi. Siyosiy partiyalarga saylovda ishtirok etishga ijozat berilganidan so'ng 20 kun davomida partiyalar deputatlikka nomzodlarini ko'rsatish bo'yicha qurultoy, plenum va boshqa tadbirlarni o'tkazishadi va deputatlikka nomzodlarni ro'yxatga olish bo'yicha tegishli saylov komissiyalariga hujjatlarni taqdim etadi. Partiya saylovda qatnashadimi? Partiya kurashsin. Ha, o'zi harakat qilsin. Partiya kurashsin. Partiya borib turib, aholi uni qidirmasin. Endi partiya o'zini saylovoldi dasturini aholiga yetkazish maqsadida qanday yo'nalishda qanday boradi? Endi bu partiyaga imkoniyat berildimi? Kurashga kirishga ruxsat berildimi? Kurashda kurashgan odam g'olib bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Uning ishi demoqchisiz. Ha, bu endi partiyalarni. Ahmad, mana bugun ertalab ishxonaga kelyapganda bu yerga kelishdan oldin Markaziy saylov komissiyasini kechagi e'lonini ko'rdim-da. Xursand bo'ladigan joyingiz, pastiga e'lon berilyapti, tagida kommentariyaga ochib qo'yildi. Ha, ochiq ovoz. Adashmasam, 100 tadan ziyod edi, o'qidi, erinmasdan. Ha, izohlarni o'qidi. 15% o'rtacha 20% ga bormagani, endi o'zining fikri, tanqidiy fikr, bitta fikr qo'shildi. Aytildi-da. O'sha bir tanqidiy fikrga aytildiki, siz dedi, o'sha joyga saylanib borsangiz dedi. Keyin sizni hayotingizni ko'ramiz, fikringizni ko'ramiz dedi. Bilib bilmasdan dedi, siz o'zingizcha bu yerda tanqidiy fikr yozmang dedi. Bu siyosat dedi, bu demokratiya dedi. Davlat sizga shuncha imkoniyat, sharoit yaratib bersa-yu, biz buni normal qabul qilmasdan bunaqa tanqidiy ko'radigan bo'lsak, biz o'zimizni jamiyatimizni o'zimiz yomon ko'rsatib qo'yapmiz. Xalqaro hamjamiyatda biz o'zimizni yomon otliq qilib qo'yishimiz mumkin degan to'r qator yozdi. Ketdi undan keyin. Uni fikri o'zgarib, muhokama bo'lib, u hammaning fikri uni fikriga nisbatan ijobiyga o'zgarib ketdi. Demak, vatanparvarlikni ham uyg'otar ekanda bu chog'lar ekan. Ha, bu narsa mana bu demokratiya bo'ldi. Demokratiyani yana kengaytirib, ochib to'liq hammani gapirish imkoniyatiga to'liq imkoniyat berildi. Endi tanqiddan ham xulosa chiqarish kerak-da, balki tanqid to'g'ridir o'sha joyda. Tanqid to'g'ri, tanqid bu ham demokratiyani bitta namunasi. Rivojlanishning fikri, fikrlash huquqi unda. Lekin uni fikrlashini tanqidiy yoki ijobiyga o'zgartirish saylovda qatnashadigan nomzod bilan partiyada. Qoyil.
Demak, harakat qilgan kurashda g'olib demoqchisiz. Bu haqiqiy ma'noda mana hozir sizlarning fikrlaringizdan bir xulosa qilish mumkinki, bu vatanga bo'lgan muhabbat, bu atrofingdagilarga mehr qaysidir ma'noda nima qilsak o'zimizni ertaga farovon, tinch, osoyish yashashimiz uchun qilinadi. Fikrlaringiz yana afzalliklar haqida. Siz endi dunyo tajribasini ko'rib kelib, muqoyasa qilyapsiz. Yana nimalarni olinishni xohlardingiz? O'zingizda bir takliflaringiz ham bormi jarayon? Albatta, takliflarim bor. Bu debatlar aytgan bo'lardim, qonunchilikni pishitadigan jarayon bu debat. Debatlarda hammaning imkoniyatlari bo'ladi, aholini, turli xil tashkilotlarni fikrlarini bildirishga, fikrlar uchun tortishishga va qonunda o'sha fikrini aks ettirishga. Buyuk Britaniyada ko'ramiz, bitta qonun loyihasi bir necha bor debatlardan o'tadi. Janjallar ham bo'lib ketadi. Janjallar ham bo'lib ketadi, shunday tortishuvlar. Bizani partiyalarda, fraksiyalarda ko'rinishida debatlar tashkil qilinadi va qo'mitalar debatlarga kirishadi va bu debatlarning endilikda yangi bosqichga o'tishini ko'ramiz. Chunki bu partiyalar ko'proq ovoz yig'ish uchun albatta debatlar tashkil qiladi va debatlar sonini ko'paytiradi. Nimaga desak, debatlar orqali aholining e'tiborini torta oladi. Bu xalqaro demak tajribada o'zini oqlagan usul. Aynan Buyuk Britaniya parlamentida juda ko'p debatlarni tashkil qilinishini ko'ramiz. Bu qo'mitalar yoki partiyalar, siyosiy partiyalar vakillari o'rtasida u aholi o'sha debatlarga kirib boradi. Partiyalar debatlar orqali aholining ichiga boradi, o'zini tashabbuslarini ommalashtiradi, fikrlar to'plab qonun yozadi. Bu jarayon bizda amalda bor va bu narsa yangi bosqichga ko'tariladi, men o'ylayman, takomillashadi va aholining ham siyosiy partiyalarga bo'lgan qiziqishi mana shu debatlar orqali ortadi. Men aytgan bo'lardim, shu tomonlarga ko'proq e'tibor berish kerak. Qonunchilik jarayonlarida yoki bo'lmasa saylovda ko'p ovoz yig'ish uchun. Demak, foydalansa bahslarida haqiqiy fikrlar tug'iladi. Ruxsat berilgandan keyin siyosiy jarayonlarga o'shanda Samandar aytgan narsa haqiqatdan debat qancha bir kuchli bo'lsa, odamlarda qiziqish uyg'onadi, odamlarni ko'rish nimasi koeffitsienti ko'tariladi. Bizda bir masala borda, odamni bir tomondan xafa qiladi, bir tomondan bir qandaydir bir noqulay holat. Ko'rsatuvni ba'zi bir ko'rsatuvlar borki, odamlar shunga o'tirib oladi-da. Bor e'tiborni shunga beradi. Lekin siyosat, demokratiya, islohotga kelganda odamlarimiz sal bundan chetlashib qoladi. Bu narsaga bizdan iltimos bo'ladi. Biz bu men uchun yo madaniy yo siz uchun emas. Bu jamiyatni ertangi kunda shakllanishi uchun o'sha fuqaroni haq-huquqini tanishi uchun bo'layotgan islohot yoki siyosiy jarayonni yoritish. Biz shu narsaga alohida to'xtalishimiz kerak televideniyalarda. Deputatlikka nomzodlarni xorijdan kelgan 92 yoshli bir mehmonimiz bor edilar. Aynan saylov jarayonlari bizni mamlakatga kelgan paytda ularni mamlakatlarida bo'layotgan ekan. Chiptalarni almashtiraman, men o'sha jarayonda qatnashishim kerak dedilar. Biz aytdik, bitta sizni ovozingiz nimani hal qiladi? Mayli endi bir yilda bir marta kelib, siz dam olib, sekin borarsiz. Yo'q, bu meni nabiralarimni ertasi. Bitta ovoz ham joyi kelganda hal qiluvchi o'rinni
egallaydi, kuchga ega degan maqsadda ishonasizmi? Qo'shimcha pul to'lab chiptalarini almashtirib ketdilar. Bugun sening ovozing ertaga kerak bo'lsa farzandingni qanday yashashini ta'minlaydi. Buning uchun hayotiy misollar ham kerak. Kerak. 2024 yil saylovlar yili. Aholini 50%dan ko'p qismi saylovlarda qatnashadi va 100dan yaqin davlatlarda parlament saylovlari, prezident saylovlari bo'lyapti. Yaqinda Buyuk Britaniya parlamenti qayta tiklandi, qayta shakllandi va Yevroparlament, biz bilamiz, Yevropa ittifoqida 27-ta davlat bor. Yevroparlamentida iyul oyida saylov bo'ldi. Parlament qayta shakllandi. Uni qayta saylovlarda ko'ryapsiz, sizning ovozingiz bizga kerak. Sizning ovozingiz muhim. Sizning ovozingiz bu kelajak degan shiorlar bilan butun Yevropada bong urildi. Asosan yoshlar ko'tarib yuribdi bunday shiorlar. Asosan yoshlar birinchi o'rinda va u hamma kurashdi ertangi nomzodi uchun, o'zini istagan vakilini o'tkazish uchun kurashdi, kurashganda o'zini ovoz berishi bilan kurashdi va o'zi istagan, demak, nomzodlarini Yevroparlamentga saylab o'tkazdi. Endi ular orqali butun Yevropa siyosatini shakllanishda aholi, demak, ishtirok etish imkoniyati bor. Shu tomonlarga e'tibor berishimiz kerak. Endi bilasizmi, yillar davomida ba'zi bir partiyalarga nisbatan bo'lgan ishonchsizlik ham ba'zi bir tanqidiy fikrlarni keltirib chiqarishga va yana ommani ko'proq jalb etishda qiyinchiliklarni ham tug'dirayotganini tan olish kerak. Lekin o'sha saylov jarayonlarida yoshlarni mashinalaridan O'zbekiston bayrog'ini ko'chalarda hilpiratib olib yurganlarni ko'rganda shaxsan men yig'layman. Bu nazarimda yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbati beixtiyor sizga ko'chadi. Bu meniki, bu hammamizniki degan bir tuyg'uni oshiradi Madinaxon. Ona sifatida, endi deputat sifatida tabiiy bu jarayonlarda o'zingizni qarashlaringiz, harakatlaringizni bildirasiz. Ona sifatida ham ta'sir qiladi. Albatta, bu vatanparvarlikni ko'rsatish uchun bu qonunlarni qabul qilish jarayonida bevosita ovoz berish yoki ma'lum bir lavozimda deputat bo'lib o'tirish yoki faqat borib o'sha saylovlarda ishtirok etish yoki partiyada faoliyat olib borish bilan bog'liq emas. Bu vatanparvarlik, bu har bitta insonni aniq bir olib borayotgan faoliyatida sidqidan ishlashi, o'zini pozitsiyasini ko'rsatishi bilan bog'liq. Misol uchun bitta O'zbekiston bayrog'ini ko'tarilishini o'zi yoki O'zbekiston madhiyasini eshitganda unga jo'r bo'lib kuylashini o'zi insonni qalbida qanchalik o'sha vatanini yaxshi ko'rishini bir aksi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qolaversa, mana bugun farzandlarimiz umumta'lim maktablarida tahsil oladi, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga boradi. Ular o'sha xavotirsiz ko'chaga chiqib o'ynayotganligini o'zi, ular ta'lim muassasasiga o'sha hech qanday xavfsiz borib kelayotganligini o'zi, ular mana shu tinch osoyishta vatanda yashayotganini o'zi, ulardagi mana shu vatanparvarlik tuyg'ularini, ota-onaga mehr qanchalik bo'lsa, oilaga mehr qanchalik bo'lsa, vatanga bo'lgan mehr ham shunchalik bir muqaddas va kuchli bo'lish kerakligini tobora tushunib bormoqdalar. Saylov jarayonida ham bu saylovlarda ishtirok etish ham aytib o'tmoqchiman, bu har bitta insonni shaxsiy huquqi va bu huquqdan har kim o'zi foydalanishi kerak. Borib o'sha saylov jarayonida qaysidir nomzodga ovoz berish yoki partiyaning dasturidan kelib chiqqan holda partiyaga ovoz berish, bu uni shu jarayonlarda vatanni rivojlantirish jarayonidagi bevosita ishtiroki, uni mana shu vatanparvarligini ham yana bitta namunasi desak to'g'ri bo'ladi. Va mamlakatlarda, mamlakatimizda o'sha kimnidir o'rindan borib kimdir ovoz berishiga yo'l qo'yilmaydi. Har kim o'zini shaxsiy huquqidan o'zi foydalanishi, o'zini pozitsiyasini o'zi ko'rsatib berishi kerak bo'ladi. Bayramday kutayotganlar bor, chunki o'sha suhbatlar jarayonida kuzatamiz va yana o'sha afzalliklar haqida nazarimda bir soat davomida gapirdik. Endi shunchaki bu jarayonga osongina o'tamiz desak ham to'g'ri bo'lmaydi. Qiyinchiliklarni ham kuzatyapsizmi jarayonda? Buning uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Endi yangi tizimga o'tishda o'ziga xosliklar bo'ladi tabiiy. Bizni mamlakatda davlat rahbarimizni olib borgan islohotidan ko'rib chiqsak, huquqiy, iqtisodiy, siyosiy jihatdan hamma narsa takomillashtirildi, ta'minlandi. Mana siz onasiz, sizga bola pulini bermasa borib huquqingizni talab qilishga o'rgandik. O'rgangansiz.
misol siyosiy jihatdan o'ngiz shakllanyapti, huquqiy jihatdan Madina ta'kidlagandek bir kishining o'rniga borib bir kishi ovoz berishi bu normal holat emasdi. Nimaga siz iqtisodiy jihatdan, siyosiy jihatdan o'zingizni huquqingizni talab qilyapsiz-ku, lekin huquqiy jihatdan borib turib sizning nomingizdan bir kishi yoki borib, borib men nomimdan ovoz berib qo'y degan narsaga biz amaliyotda shu narsa bizda muammo bo'lib kelgan, shu muammoni bartaraf etishimiz kerak. Boshqa masalalarda bizda muammo qolmagan. Buni sodda, oddiy qilib o'zimizda qolibdi-da hamma narsa. Oddiy qilib qonunchilikda kerakli o'zgartirishlar kiritildi. Mana bugundan misol e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma yoqda saylov deb imzo yig'ish jarayoni ochiq oydin bozorlarga kirib, parklarga kirib imzo yig'ish jarayonlari amalga oshirildi. Nimaga? Odamlar shu narsaga tayyorlansin, odamlarni fikri, dunyoqarashi shunga moslashib borsin deb. Biz hozirdan nima muammo bo'lishi mumkin deb o'zimizni o'ylasak, shu narsaga psixologiyamiz tayyorlanib boradi-da, muammo bo'lmasa muammo bo'ldi deb turib, shunga tayyor bo'lib qolamiz. Bu normal holat. Ha, biz demokratik davlat bo'lganimizdan keyin bu islohotni normal holatda qabul qilsak, keyingi bo'ladigan yangi islohotga o'zimizni dunyoqarashimizni tayyorlab boramizda nimaga qarab turib intilsak shu narsaga erishamiz. Muammoga qarab turib intilsak muammoga yaxshilikka bo'lsa yaxshilikka intilamiz. Asosiy fikrlashimiz o'zimizni dunyoqarashimiz fikrlashimiz nimaga qarab turib maqsad qilingan bo'lsa shu maqsadga erishamiz. Bu meni o'zimni xolis fikri. O'ylaymizki mana shu xolis fikringiz bilan oynay jahon qarshisida turgan ko'plarni o'zingizga ergashtira oldingiz. Chunki fikrlaringizdan o'zimda ham ba'zi bir fikrlarga bo'lgan munosabat ijobiy tarafga o'zgardi. Samandarjon, dunyoni ko'rgan yoshlarni vakili sifatida qanday xulosa yasaysiz bugungi ko'rsatuvga? Raqobatlarda, debatlarda faqat yoshlarni emas, yosh kattalarni hammani men faol qatnashishadi deb aminman, chunki bu saylov O'zbekiston tarixida birinchi marta bo'lyapti. Yangi saylov tizimi, siyosiy partiyalarning saylov dasturlari juda mukammal va bizga kutgan demak, vazifalar ularda aks etadi. Bizani O'zbekistonda biz bilamiz, yoshlar 60% gacha bo'lgan demak, qatlamni tashkil qiladi, ularni ovozi o'z o'rnida 60% gacha bo'lgan reshinani hal qiladi. Demak, yoshlarni ham bunda o'rni juda ham muhim. Agar biz bugun ertaga O'zbekistonni qaysi sohada rivojlanishini xohlasak, qaror qilishimiz kerak, qaysi partiyaga ovoz berishni. Shunga qarab O'zbekistonning hukumatini demak, ertangi ishlashida o'zimizni ishtirokimizni ko'ra olamiz. Xuddi shunday o'ylash kerak. Men Yevropada juda siyosiy partiyalar muhim va faol deydi. Haqiqatan faol, shu bilan birgalikda aholi ham juda faol. Aholi nimaga aytaylik, bosh vazir, ularda men Buyuk Britaniyada bosh vazir parlamentdan qo'yiladi va bizga bergan bir debatda qatnashganman. Yosh turdidan keyin savol, siz saylovoldi dasturingizda yoshlarni uy bilan ta'minlanishda alohida maqsad aytgandingiz, va'da bergandingiz. Buni ijrosini qayerda ko'ramiz deganda, mana biz mana hukumat qonun loyihasini ishlab chiqdik. Bu 2 yildan keyin ishga tushadi. Bu shunda ko'rasiz, men va'damni bajargan bo'laman. Bu ko'ryapmiz, ikki tomondan teng faollikni kelishuvni ko'ryapmiz va ikki tomondan teng faollikni ko'ryapmiz. Ham aholidan, ham o'z navbatida o'sha ijro organi va siyosiy partiyalardan. Men o'ylayman, shu saylovlarda O'zbekistonda ham birdek faollikni kuzatamiz. Demak, biz barchamiz tarixiy jarayonlar asnosida turibmiz. Hech kim befarq bo'lishi kerak emas. Mana shu xalqni, mana shu millatni farzandiman degan hamma bir tanu bir jon bo'lib o'zini ertasi uchun harakat qilishi kerak. Bu balandparvoz, soxtakor so'zlar emas. Aslida yuragimizda jo'sh urayotgan tuyg'ular desak xato qilmagan bo'lamiz. Ayni jarayonlardagi aralash tizim o'sha mamlakatni, jamiyatni demokratlashtirish sari qo'yilgan qadam desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. O'ylaymizki, o'tgan daqiqalar mobaynida sizga manfaatli ma'lumotlarni berishga harakat qildik. Keyingi ko'rsatuvlarda esa mavzuni yana davom ettiramiz. Hozircha esa bizda shu, xayr, omon bo'ling.